Bu yoqqa. Manmi? Ha, sen bu yoqqa. Nima qilmoqchisan? Tez-tez gapiraveramoqchimisan? Ha? Nomerimni so'ra. Nomeringiz nechi? Nomerimni aytolmayman. Xo'p. Хотя бы Instagramni so'ra. Instagramingiz nima? Ber, yozib beraman. Ma. Bir soatdan keyin Gul bilan ishxonamga kel. Xo'p. Ey, ishxonamni bilmaysan, u qayerdaligini. Yozib bering. Yomon tez ekansiz, ulgurmayapman. Rossiya gazisi qurudiga fedabdaman. Shu o'tmidi ishxonangiz? Gul qani? Bir soat tayyor bo'lar ekan. Bo'pti, kiring. Shu yerda ishlaysizmi? Shunaqa, u bu narsa ismi 2 minutda tayyor bo'ladi. Voy, серьёзный? Да. Bitta chizburger yeyman. Bitta chizburger. Shu yerda ishlaganim uchun ham tez ekansiz-da. Men undan oldin ham tez bo'lganman. Tayyor. Tayyor. Qanaqasiga? Men sizga yoqdimmi? Uyalmay aytavering, yoqdimmi? Yo'q, tez. Ulan, o'zing ko'rsang payting keldi. Bu qizga tangal tez bolalar yoqar ekan. Dam kuringiz qachon? Yakshanba. Yakshanba kuni tog'ga chiqib ketsak. Tog'da Meri mixlazimni otdim. Dushanba kuni to'y. Hamma narsa tez bo'lishini xohladim. Siz meni ersiragan deb o'ylayapsizmi? Oldin ko'nglimni oling. Ko'nglimni olmayman sani. Bu yer pul tashlab ketdi.